Toshkent, Kazan, Набережные Нижнекамск yo'nalishlari bo'yicha qonuniy reyslar haftasiga 2 kun. Seshanba, juma kunlari amalga oshirilmoqda. Soat 18:00 da reysli va avtobuslarimiz jo'nab ketyapti. Undan tashqari bizda Toshkent, Moskva, Cheboksar, Nijniy Novgorod yo'nalishlari bo'yicha esa dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari Toshkent avtovokzalidan прямой Moskva shahrining Kotelnik metrosigacha reyslarimiz jo'nab ketadi. Sizga ham ishonchli narxlarda ishonchli biletlarimiz kerak bo'lsa yokida joylaringizni onlayn bron qilmoqchi bo'lsangiz, ekrandagi ishonchli raqamlarimizga bog'lanib, savollaringizga batafsilroq ma'lumot olishingiz mumkin. Bizning avtobusimizda siz uchun yaratilgan barcha shart-sharoitlar, qulayliklar mavjud bo'lib, ikkita monitor, ikkita kuler, зарядчик moslamalari, qish yozi ishlaydigan konditsionerlar, Wi-Fi, undan tashqari siz o'zingiz bilan 50 kilodan 60 kilogacha yuk olsangiz bo'ladi. Hoziroq bizga murojaat qilib, joylaringizni onlayn bron qilib qo'ydirsangiz bo'ladi. YouTube, Telegram, Instagram, Facebook kanallarimiz ham ishlab turibdi. Ularga ham bemalol yozsangiz bo'ladi. 51 ta o'rindiqdan iborat komfort avtobuslarimizda hech qanday ortiqcha odamlarsiz manzilingizga yetib olmoqchi bo'lsangiz, bizga murojaat qiling. Shoshiling, biletlarimiz soni cheklangan.